Muhabbatdan so'z ochsangiz, onadan boshlang. Chunki onasini yaxshi ko'rmagan yigitning muhabbati yolg'on. Uzrimizdan oldin kechirib qo'ygan ona emasmi? Tashvishimizdan g'amga botgan ham ona emasmi? Baxtimiz ko'rib shodlangan ham ona emasmi? Hech bir malolsiz yuvib pokladingiz, ko'tarib katta qildingiz. Siz uchun men nima qilibmanki, o'zimni xotirjam sezay? Ey karami keng Robbim, mening onam sening chin bandang. Rahmatingni onamdan darig' tutma. Farishta deb bilgan onamni shafqatingga nasib et. Robbim, ko'zim ko'rganlarim aro jannatingga eng haqli bandang ham mening onam. Onam gunohlarini mag'firat aylab, gunohlarini menga yuklab ber. Savob pallasini to'ldirib ber. Yetmasa savobimdan qo'shib ber. Onamning g'amlarini aritgin.